UzReport TV va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi taqdim etadi. Ты вместо погонов потом картошку будешь продавать на базаре, я тебе говорю. Ishla xodimiga meni qo'l ko'tarishyapti. Yo'q joyda. Bizga qizlarni massajga chaqirarkanlar. Menga ham aytdilar, ishlaysanmi dedilar. Ishlayman dedim. Men ozor beraman, shuni yer ozor bo'ladi. Qorodan mashinasi o'g'irlab ketilganligi haqida xabar kelib tushdi. Navbatchilik qismi. Yangi loyiha.